Assalomu alaykum azizlarim, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga juda ham oson pirojki tayyorlashni o'rganamiz. Juda ham qilinishi ham oson. Hamyonbob juda ham tez pishar. Qarsildoq bo'lib, juda ham shirin bo'lib chiqadi. 4 mm suvga 1 choy qoshiq tuz solib yaxshilab aralashtiramiz. Va 300-400 gram un ketdi. Unlarimizni solib yaxshilab aralashtiramiz. Yaxshilab mushlab olamiz xamirimizni. Xamirimizni ikkiga bo'lib olamizda, ularni yaxshilab zuvala qilib, xamirlarimizni tindirishga qo'yib qo'yamiz. Endi esa nachinkalarimizni tayyorlaymiz. 3-4 dona kartoshkaga 1 dona piyoz solib, ziravorlardan solamiz, tuz, paprika, murch. Ularni solib yaxshilab aralashtiramiz. Yaxshilab aralashtirib bo'lgach, endi xamirlarimizni olib yoyamiz. Unlab olamiz, bo'lmasa yopishqoq bo'lib yopishib qolishi mumkin. Birinchi men juvada yoyib oldim, keyin uxloda yoydim. Unlab oldimda yoyishni davom etkizdim. Unchalik ham yuqa qilib yoyib yubormaymiz. O'rta normalda qilib yoyamiz. Mana xamirimizni ham yoyib oldik. Endi bularni qirqib olamiz. Shaklini men shunaqa qilib shakl berib qirdim. Sizlar xohishga qarab qirqib olasizlar. Nachinkalarimizni solamiz. Va yaxshilab bir-biriga xamirlarni yopishtirib chiqamiz. Mana xamirlarimni qilib bo'ldim. Ana endi qizib turgan yog'ga solib pishirishni davom etkizamiz. Mana qizarib pishdi. Endi bularni ag'darib olamiz. Mana pirojkilarimiz ham pishib bo'ldi. Ana endi bularni yog'dan olamiz. Endi boshqalarini ham mana shunday qilib pishirishni davom etkizib olamiz. Mana pirojkilarimiz ham tayyor bo'ldi. Sizlarga yoqadi degan umiddaman. Agar kanalimiz sizga yoqqan bo'lsa, bir dona like tugmachasini bosib, kanalimizga obuna bo'ling. Keyingi videolarimda ko'rishguncha
sog' omon bo'lingizlar azizlarim.